birinchi savolga qaraymiz. 2,5 mol SO2 va 5 mol SO gazlar aralashmasida jami bog'lar necha foizini sigma bog'lar tashkil qiladi? Demak, SO2 bor ekan va SO bor ekan. Bu 2,5 mol. Bu ise 5 mol. Bilamiz, SO'ning orasida 3 bog' mavjud. Jam bog'larning necha foizini sigma bog'lar tashkil qiladi? Shuni topishimiz kerak. Demak, SO2 dagi SO dagi jam bog'larni topib olamiz. 2,5 molning tarkibida qancha borligini. 1 molning tarkibida 4 mol bor. 2,5 molni topish uchun 4 ga ko'paytiramiz. Demak, jami 10 mol bog' bor. 5 ni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsam, SO dagi bog'lar kelib chiqadi. Demak, 15 mol SO da bog'lar bor. Demak, jam bog'lar 15 mol ekan. Endi sigma bog'larni topaman. 1 mol SO2 da 2 mol sigma bog' bor. 2,5 molda qancha desam 2 mol kelib chiqadi. Buni xato yozamiz. 10 ga 15 ni qo'shadigan bo'lsak 25 mol bo'ladi. Sigma bog'larini topamiz, demak, 2,5 mol SO2 dagini topish uchun 1 molda 2 mol bo'lsa, 2,5 molda qancha desak, 5 mol bo'ladi. SO'ni 1 molda 1 mol bor, mana bu 5 molda 5 mol bo'ladi. 5 ni 1 ga ko'paytiramiz, 5 kelib chiqadi. Qo'shadigan bo'lsam, jami 10 mol bo'lyapti. Demak, bizada jami 25 mol bog'lar bor. Shuni necha foizini sigma bog' tashkil qiladi? Jam bog'larimiz 100%. Uning tarkibidagi 10 mol sigma bog'larimiz necha foiz deydigan bo'lsam, 40% kelib chiqadi. Demak, to'g'ri javob 40%, B javob bo'ladi.